Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun biz sizlar bilan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kuyovlari hamda 3-chi xalifa bo'lgan Usmon ibn Affon tomonidan yozdirilgan Qur'oni Karim, ya'ni Usmon mushafi saqlanayotgan Mo'yi Muborak madrasasiga tashrif buyurdik. Ha, bu o'sha 1371 yoshga to'lgan Qur'oni Karim. Marhamat, tomosha qiling azizlar. Mo'yi Muborak madrasasi ilk bor 15 asrda Baroxon madrasasining qarshisida qurilgan. Biroq u bino buzilib ketgan. 1856-1857 yillari Qo'qon xoni tayinlagan Toshkent hokimi Mirzo Ahmad Qushmayga amri bilan Mo'yi Muborak madrasasi pishig'ishdan qayta quriladi. Madrasa 13 hujra va bir masjiddan iborat bo'lgan. 2007 yilda Mo'yi Muborak madrasasi qayta ta'mirlanib, O'zbekiston musulmonlari idorasining muzeyi kutubxonasiga aylantiriladi. Hozirgi kunda Hazrat Usmon mushafi shu binoda saqlanadi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil qilingan Qur'oni Karim oyatlari matni Hijriy 10-chi milodiy 632 yilda to'la mukammal bo'ldi. O'sha paytda nozil bo'lgan sura va oyatlar turli ashyolarga ko'chirilib, tartiblanmagan holatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xonalarida bir joyga jamlangan edi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xalifalik davrida Qur'oni Karim oyatlarining o'rama shaklidagi bir nusxasini ko'chirishga qaror qilindi. Bu sharafli vazifa 20 yoshli sahobiy, voqi kotibi Zayd ibn Sobitga yuklandi. Hazrati Usmon ibn Affon radhiyallohu anhu buyrug'iga asosan 7-chi asrda milodiy 644-648 yili kiyik terisiga ko'chirtirilgan. O'sha davrda jami 6 nusxa mushaf ko'chirtirilgan edi. Shulardan yer yuzida kitob shaklida saqlangan yagona nusxa kutubxonamiz muzeyidagi mushafdir. Hazrati Usmon mushafi Hazrati Abu Bakr radhiyallohu anhu to'plagan Qur'oni Karim sahifalari asosida Zayd ibn Sobit, Abdulloh ibn Zubayr, Said ibn al-Oz va Abdurrahmon ibn al-Horis radhiyallohu anhu tomonidan ko'chirilgan. Mazkur mushafning Markaziy Osiyoga keltirilgan haqida bir qancha ma'lumotlar bor. Masalan, marhum ustoz Shayx Ismoil Maxtumning Toshkentdagi Usmon mushafi tarixi asarida keltirilgan. Mazkur kitobda Sohibqiron Amir Temur va Alloma Abu Bakr Qaffal Shoshi mushafning yurtimizga kelishiga aloqador ekani ko'rsatilgan. Xalqaro UNESCO tashkiloti 2000 yilning 28 avgustida ushbu mushafning asl nusxa ekanligini tasdiqlovchi hujjat, sertifikat bergan.
quyida ko'rib turgan xaritamiz Toshkent shahar xaritasi bo'lib, biz hozir vodiyda va vohada istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimizni Toshkent shahar Olmazor tumanidagi Hazrati Imom majmuasiga tashrif buyurishlari uchun yo'l xaritasi orqali yo'lni tushuntirib ketamiz. Vodiyda istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz birinchi Qo'yliqqa kelishadi, Qo'yliqni yaxshi bilishadi. Qo'yliqdan Islom markazigacha bo'lgan masofa 15 km atrofida, yengil mashinada 30 minutdan oladi. Endi vohada istiqomat qiluvchi yurtdoshlarimiz birinchi Sobirahimga kelishadi. Sobirahimni yaxshi bilishadi. Sobirahimdan Islom markazi, ya'ni Xastamongacha bo'lgan masofa 11 km atrofida va yengil mashinada 16-18 minutlarni oladi. Islom markazining atrofida turli xil maishiy xizmatlar mavjud. Ovqatlanish joylari, mehmonxona, sayr qilish uchun bog', oromgohlar mavjud. Islom markazida baland minoralardan tashkil topgan masjid, musulmonlar idorasi, Islom instituti, Bo'y muborak madrasasi va Qaffol al-Shoshiy hazratlarining qabrlari mavjud. Dasturimiz nihoyasiga yetdi azizlar. Qur'oni Karimni o'zini videolavha shaklida ishlamaganligimiz sababli kameramizdan chiqayotgan nur Qur'oni Karim sifatiga putur yetkazib qo'yishi mumkin. Dasturimiz sizlarga yoqdi deb umid qilamiz azizlar. Keyingi ziyoratlarda ko'rishguncha sog' va omon bo'linglar.